Babul, assalom. Voy, nima gap, Babul, yuribsizmi? Voy, sizni ham mana shu kelib ko'rmaganimga ancha bo'pti. Qirchillab, charchamasdan esli bo'lib yuribsizmi? Babul, sizga yangilikda уже mana hamma kutgan kun keldi. Qaysi kun deysizmi? Meni eshiting, siz meni eshiting. O'zingizni bosing, Babul. You've got to for me. Hurmatingizni saqlang, hurmatingizni saqlang. Ko'pchilik kutgan kun keldi. Qaysi kun deysizmi? Hozir aytaman. Shu mana shu ko'zimdagi VR очки ni yutib olishlari mumkin. Mana ko'zimdagi VRni No. Men gapirayotgandim lekin. Ana shu kun keldi, ya'ni hamma kutgan kun keldi. Mana shu ko'zimdagi VRni yutib olishlari mumkin. Biz уже start beryapmiz. Sizlardan qilinadigan ish, men подписка bo'lgan homiylarimizga подписка bosamiz va shu videoda ostiga 3 dona do'stingizni belgilab ketasiz. Tamom, bo'ldi, boshqa shart yo'q. Homiylarga подписка bosasizlar va men oranglardan random bitta odamni tanlab olaman va o'sha omadli insonga mana shu VR очки si beriladi. Va undan tashqari qo'shimcha yana sovg'alarimiz bor, ularni batafsil tushuntiraman. Har kuni yangi-yangi videolar va har kuni bir-biridan qiziq jonli efirlar qilamiz. От души gazini bosamiz. Babul! Qani Babul? Babul, mana keling. Babul, uxlamang, uxlamang, ey, uxlamang. Televizorni yoqing, balandlating. Ye, balandlash qaysi? Ana. Uxlamay, uxlamay, o'l. Uzr, uzr. Ledi bilan jentelmenlar, keyin gaplashamiz. Короче, shunaqa. Shartlarni e'lon qildim. Har kuni yangi jonli efirlar, yangi videolar, gazini bosamiz. Bu yog'i чётко bo'ladi, ishonaveringlar.